Assalomu alaykum. Inson Alloh taolo tomonidan yaratilgan mahluqotlarning gultojidir. Dunyodagi barcha mahluqotlar va mavjudotlar inson manfaatiga xizmat qiladi. Bugungi mehrgiyo ko'rsatuvimizning bu galgi sonida tabiat inom etgan go'zal, dorivor giyohlar haqida so'z yuritamiz. Mehrgiyo ko'rsatuvimiz davom etadi. Bizning suhbatdoshimiz Toshkent Davlat Farmatsevtika instituti Farmatsevtlar malakasini oshirish fakulteti professori, farmatsevtika fanlari doktori Hikmatulla Zaynuddinov. Hikmatulla aka, bizga ma'lumki, 2020 yilda O'zbekiston Respublikasi prezidentining yovvoyi holda o'suvchi dorivor o'simliklarni muhofaza qilish, madaniy holda yetishtirish, qayta ishlash va mavjud resurslardan oqilona foydalanish to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Mana siz farmatsevt olim sifatida bu qarorning ijrosi qanday ta'minlanmoqda? Bu qaror o'z vaqtida chiqarilgan qaror bo'lib turib, bu qaror yovvoyi holdagi dorivor o'simliklarni qirilib ketishdan saqlash, ularni madaniylashtirish va madaniy holda ularni klaster ko'rinishda ko'paytirib, butun farmatsevtika sohasini, tibbiyotimizni dorivor o'simliklar bilan ta'minlashga juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. Bu qarorni o'z vaqtida chiqqandan biri har bir viloyatda qaysi o'simliklarni qanchadan ekish kerak va ularga qanchadan qishloq xo'jalik vazirligi tomonidan qanchadan yer ajratish kerak va ularni investitsiya masalalari hammasi qarorda ko'rsatib berilgan. Bu qaror hozir bu bo'yicha albatta qishloq xo'jalik vazirligi, sog'liqni saqlash vazirligi, innovatsiya vazirliklari birgalikda hamjihatlik bilan juda katta ishlar olib borilyapti. Bu ishlar hozir bütün tadbirkorlarga shart-sharoit yaratib berish, ularga yerlar ajratish, ularga o'simliklarni kerak bo'lsa yetkiztirib berish, qolaversa shu o'simliklarni zarurat bo'lsa chet eldan olib keltirib, ularni urug'ini ko'paytiriladi, ularni ko'chatlarini olib keltirib beriladi va shunga o'xshagan bir qancha ishlarga yo'l ochib berib, bularga hamma yengilliklar yaratilgan, bularni bir qancha vazifalarini bajarishda qo'llab-quvvatlanadigan qaror deb hisoblayman. Hikmatulla Sunnatovich, mana sizni ilmiy ishingizda ham aynan shu dorivor giyohlarni ekologik tozaligi bo'yicha ilmiy ish yoqlagansiz. Qolaversa, mana shu dorivor giyohlarni iste'molga taqdim etayotganda ularni ekologik toza muhitda o'sishi mavsumida o'z vaqtida terib olishi juda ham katta ahamiyatga ega. Biz bugun mana shu farmatsevt ko'p yillik ish tajribasiga, hayot tajribasiga ega bo'lgan Anvar aka Ibrohimovni kichkinagina tomorqasida turibmiz. Mana shu kichkinagina tomorqada juda ham aholining salomatligi uchun kerak bo'lgan noyob o'simliklar o'sar ekan. Mana shu o'simliklarni yetishtirish, sizlarga o'xshagan tajribasi bor farmatsevtlar, o'simlikshunoslardan foydalanib keng plantatsiyalarni yaratish va ko'pchilikni ish bilan ta'minlash borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Nimalar muhim bugungi kunda? Endi Anvar aka Ibrohimov mana hozir dalalarda biz o'simliklarni ko'rib, mana o'rganib chiqib turibmiz. Biz bular bilan ko'p maslahatlashib boramiz. O'simliklarni ko'paytirish, o'sish masalasida o'zi umuman bu o'simlikni yetkizgandan tashqari uni terib, o'z vaqtida har bir o'simlikni o'zini teradigan vaqti bo'ladi. Har bir o'simlikni qaysi oyda, qaysi vaqtda, qaysi gullaganidami yoki hosilga kirgandami bu narsalarga hammasiga ilmiy yondashgan holda buni terib oladilar va yana o'zlarida qayta ishlaydigan ishlab chiqarish korxona ochganlar. Bularni bir 5, 10, 15 gektarli yerlarda ko'paytirib, buni klaster sifatida kengaytirish maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki 4670 qarorida prezidentimizning qarorida bu ishlarni hammasini klaster ko'rinishida tashkillashtirib, to ekishdan tortib ishlab chiqarish va to preparat ko'rinishida borib iste'molchiga yetkazib berish masalasini qo'yganlar. Ming afsuski, hozir dorixonalar tayyor dori sotishga o'tib olishgan. Tayyor dorini olib kelishadi, ustamani qo'yishadi, sotishadi, o'tirishadi. Menimcha farmatsevtlarning vazifasiga kiradi bu dorilarni klaster ko'rinishida yetkazish, ularni ishlab chiqarish, dorivor o'simligini kengroq foydalanish va ularni o'z dorixonasida dorixonalar ichida dorilarni tayyorlashlarini ham qo'llashimiz kerak bo'ladi.
Stevia o'simligini asl vatani Janubiy Amerika bo'lib, hozirda qariyb barcha davlatlarda yetishtiriladi. Bu o'simlikning yana bir nomi asal o't bo'lib, hozirda butun dunyo bo'yicha birdan bir qandni o'rni bosadigan tabiiy vosita bo'lib turibdi. Bu o'simlikning shirinlik darajasi qandga nisbatan 30 barobar shirin. Agar da bu o'simlik ekstraktini olinsa, qandga nisbatan 300 barobar shirin maza beradi. Ammo kaloriyalik darajasi juda kam bo'lib, qand kasali borlarga, ozishga jazm etganlarga tavsiya etiladi. Qonda shakar moddasini kamaytiradi, qon bosimini mo'tadillashtiradi, saraton kasali rivojini to'xtatadi. Bu o't tarkibida vitamin va minerallarga boy bo'lgan immun tizimini mustahkamlaydigan antimikrob ta'siriga ega. Qanddan farqli o'laroq tishni emal qismiga salbiy ta'sir etmaydi, karies chaqirmaydi. Shuning uchun tish pastalariga qo'shiladi. Bu o'simlik ta'sirini 200 dan yuqorida ham muzlatganda ham saqlash hisobiga kulinariyada ko'p ishlatiladi. Bu o'simlikni choy holatida ham, parashok, suyuqlik va tabletka holatida ham ishlab chiqarish foydalanish mumkin. Bu o'simlik O'zbekiston sharoitida ham ekib o'stirilib, respublikamiz ihtiyojini qondirib, hozirda 100% import qilinayotgan Steviozit xarajatidan ozod bo'linib, ortiqchasini eksportga yo'naltirish imkoniyatini beradi. Stevia o'simligi bizning O'zbekistonda moslashtirilgan o'simlik hisoblanadi. Bu o'zi vatandari, demak, bu Urugvayda, O'zbekistonda buni madaniylashtirildi. En qizig'i shuki, O'zbekistonda madaniylashtirilgan bu stevia o'simligi tarkibida stevazit juda ham yaxshi miqdorda. Eng kam bo'lganda 10 ga yetarli ko'rsatkich bilan, 10 ko'rsatkich bilan bemalol o'stirilyapti. Hozir bu ko'rsatkichni mana Anvar akam shu yerda ko'paytirib, kengaytirib, bir qancha odamlarga ko'chatlarni yetkazib beryaptilar. Bu borada Qishloq xo'jalik vazirligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, O'rmon xo'jaligi, innovatsion markazi bilan birgalikda juda katta ishlar olib borilyapti. Men bir qancha tadbirkorlarni bilaman, taxminan 50 gektar, 100 gektar shunda stevia bilan yetkazishni uji boshlashdi. Buni klaster usulida qilib, agar bir katta miqdorda buni yetkazsa, bizni qishloq xo'jaligida yetkazilayotgan bir qancha mevalarimiz yoki bo'lmasam bir qancha mahsulotlarimizga nisbatan bu ham qimmat, ham foydali, qolaversa chetga eksport qilish mumkin bo'ladigan o'simlik deb o'ylayman. Buni o'simlik emas, buni o'zini tarkibidagi stevazitni olib turib bemalol eksport qilishsa arziydi. Bu borada hozir katta ishlar respublikada boshlab yuborilgan. Men eshitib juda xursand bo'laman. Tadbirkorlarning bir qanchasiga o'zlarini ko'chatlaridan, kichkina-kichkina ko'chatlaridan qalamcha qilib, kerak bo'lsa qiynalchilik bo'lsa ham, urug'idan bo'lsa ham ko'paytirib, odamlarga, tadbirkorlarga tekindan tekinga mana sizlarga ko'chat deb beryaptilar. Mana shu ko'chatchilikni yetkazib, O'zbekistonda buni yo'lga qo'yilsa, nafaqat O'zbekistonga foyda keltiradi, biznes keltiradi. Bu O'zbekistonning sog'lig'i uchun ham, xalqi uchun, sog'lig'i uchun. Qolaversa chet eldagilarni, ayniqsa biz jayam yaxshi bilamiz, chet elda vabo sifatida semirish kasali, qand kasallari ko'payib ketgan. Mana bularni hammasini davolashga, ularni sog'lig'ini saqlashga, ularda qand olatganmi yoki bo'lmasam ovqatigami, dori sifatidami bular juda ham yaxshi foyda berardi. Shuning uchun O'zbekistonimizda sharoit bor, yerlarimiz bor. Men o'ylaymanki, yerlarni eng yaxshi joylaridan shu stevia o'simligini o'stirish uchun ajratilsa, bu albatta o'zini oqlaydi. Bu mana hozir o'zimizni mana Toshkent ko'limiz bor, rohat deyishadi. Shuni atrofida bir qancha gektar joyda ekilgan mana shunaqa suv talab bo'lgani uchun bunga suvli joyi berishimiz kerak, suvni vaqtida ta'minlashimiz kerak, lekin bu hammasi yetkazilgan mahsulot hisobida albatta o'zini oqlaydigan. Men iqtisodchi sifatida, farmatsevt sifatida buni eta olaman, chunki u o'zini biznes sifatida juda ham o'zini oqlaydi. Faqat bunga ozgina mehnat qilish kerak. Bir 5 yil, 6 yil shuni yetkazib, ko'paytirib olinsa, ketma-ket faqat foydadan xoli bo'lmaydi. Shuning uchun olingan yerlarimiz suvli, yaxshi yerlarda ekkanimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Qalamchadan ko'payadi. Bu juda ham haligi bizni O'zbekistonga moslashtirildi bu o'simlik. Shuning uchun bundan juda katta foyda olamiz. Deb o'ylayman. O'ylaymanki, qishloq xo'jalik, o'rmon xo'jalik, qolaversa sog'liqni saqlash tizimi
bundan keng foydalanadi va chet elga eksport qilish sharoitiga erishamiz degan yaxshi niyatlarim bor. Bizga ma'lumki, yildan yilga qandli diabet kasalligi juda ham keng tarqalyapti, yosharib boryapti. Shu stevia aynan shu qand kasalliklarini oldini olishga xizmat qiladi deb aytishimiz mumkin. Bu Braziliyada o'sadigan o'simlikni qanday qilib O'zbekistonda ko'paytiryapsiz? Qanday olib kelgansiz? Haqiqatan ham men tabobat xodimi sifatida qand kasalligini qay darajada o'sib o'tganini yetarli miqdorda baholay olaman. Haqiqatan ham hozir bu kasallik ko'payib ketyapti. Shularni hisobga olgan holatda bu o'simlikda o'shaning uchun menda qiziqish paydo bo'ldi va bu o'simlikning dastlabki ko'rsatlarini biz agrar universiteti mutaxassislaridan olib kelib, ko'chat yetishtirib, mayda ko'chatlarini tayyorlab, shu yerda bir maydonda shu stevia o'stiradigan bir alohida joy tashkil qildik. Mana hozir bu steviani o'zi birinchidan ko'p yillik o'simlik hisoblanadi. Mana hozir biz ko'rib turgan o'simlik bu erta ko'klamda chiqqan, novdasidan chiqqan mahsulot, bir yillik o'simlik. Bu mahsulotni hozir yig'ib olish muddati yaqinlashib qoldi. Bu narsani aytaylik, biz buni o'rib, ustki qismini olib, salqin joyda quritib, bargini quritib, xomashyo holatda ajratib qo'yamiz. Undan keyin buni ostidagi qolgan ildizdan erta ko'klamda yana o'sib chiqadi. Buni takroriy ekish yoki bo'lmasa qayta ishlash zarurati yo'q. Ko'p yillik o'simlik hisoblanadi. Undan tashqari uni ko'paytirish uchun nima qilinadi? Qalamcha qilinadimi? Qalamcha qilinadi. Har ko'klamda yangitdan qalamcha qilinadi. Mana onalik ko'chatidan erta ko'klamda onalik ko'chasidan mamlaqa mayda-mayda ana qilib o'sib chiqadi. Mana shu steviyadan hozir bizni choy bilan mehmon qildingiz. Xuddi asal solinganday shirin. Albatta. Bu stevia o'simligi bizni davlat tilida ham hozircha stevia deb gapiryapmiz. O'zi dunyo miqyosida hozircha nomi stevia. Endi buni bizni iqlimimizga asta-sekin moslashyapti. Oldingi yillarda buni olib kelingandan keyin ildizini pana joylarga, teplitsa xonalarga ko'chirib o'tkazilganda erta ko'klamda yana yerga olib o'tkazishgan. Bu ko'p mashaqqat, vaqt, kuch talab qiladi-da. Biz buni juda sodda yo'lini amalga oshirib, shu narsani amalga oshirdik. Masalan, aytaylik, o'rib bo'lganimizdan keyin ildiz yerda qolgandan keyin mana yonimizda yong'oqni bargi to'kilyapti. O'rini bargi to'kilyapti. Baylani olib kelib, shuni ustiga sepib qo'yamiz. O'sha barg buni qishdagi ayrim qattiq sovuqdan saqlaydi. Erta ko'klamda u bayrani olib tashlaymiz, bu teydan o'sib chiqadi. Mazasi ham shirin. Endi bu shakarga nisbatan 30 barobar shirin. Ammo lekin shakarda glyukoza bor. Glyukoza organizmga tushganda energiyaga aylanadi. Buni tarkibida shakar emas, glyukoza emas. Bu stevyazid degan glyukozid bor. U alohida modda. Bu stevyazid organizmga tushganda qandga o'xshab kaloriya bermaydi. Kaloriya bermaydi degan so'z hozirgi ko'p boshqa davlatlarda ham bizlarda ham ortiqcha vaznni oldini oladi. Karisni oldini oladi, laringitni oldini oladi, qon tomirini oldini oladi kasallikni. Mana endi mana shu ortiqcha vaznni ham oldini oladi. Eng hattoki mana hozir biz endi qand kasalligini gapirdik. Hattoki bu birinchidan bu narsani uzoq muddat choy qilib ichib yurish kerak. Baribir biz endi shakarlikka muhtojmiz, shakar shirinlik yeyishga bizni organizm talab qiladi. Ehtiyoj bor organizmga. Shuning uchun bu narsani shakarga nisbatan buni ishlatib yurish, hattoki uzoq muddat ishlab turadigan bo'lsa, haligi chekish va alkogolga qarshi ta'sir ko'rsatadigan xususiyati ham bor ekan buni. Ichgan choyimizga hech qanaqa boshqa narsa qo'shilmagan, faqat steviyadan damlangan choy. Xuddi asalli choyga o'xshaydi mana. Endi iqtisodiy tomoniki, mana hozir bizani ma'lumotlarga qaraganda O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston bir yilda 700-800 ming tonna shakar ketar ekan. Ketadi. Xo'sh, endi bu o'simlikni 1 kvadrat metr joyga steviyani ekiladigan bo'lsa, 7 kilo shakarni ishini qilar ekan. O'zimizning yerimizda o'ssa,
Şunçalik şifobaz xususiyatga ega bo'lsa, bizdan chet eldan shakar import qilishga hech qanaqa zarurat yo'q-da. Anvar aka, mana siz juda katta tajribaga ega farmatsevtsiz. Mana shu stevia katta plantatsiyalarni yaratishga sizga nima xalaqit beryapti? Shogirdlaringiz bor, fermer xo'jaliklar bor. Endi menga hech narsa xalaqit qilayotgani yo'q. Sababi bu stevia to'g'risida hukumatimiz darajasida ahamiyat berilgan. Boshlandi bu ahamiyatga. Masalan, yurtboshimiz Surxondaryo viloyatiga borganlarida 2017 yılda Surxondaryo viloyati boshqa viloyatlarga nisbatan bu stevianing o'sishi uchun muhim tabiiy sharoitga ega. Braziliyada ham issiq, u yoqda ham issiq. Ana quruq issiq. Surxondaryoda 1000 gektar stevia plantatsiyasini tashkil qilasizlar deb topshiriq berib kelganlar. Bu bo'yicha joylarda ish ketyapti. Boshqa vazirliklar yordamida ishtirokida bu ish ketyapti. Ammo lekin bu darajada etelik faqat Surxondaryoni o'zida qoldirishimiz kerak emasdi. Mana masalan biz hozir suhbatda gaplashdik, dorixonalar bor, kasalxonalar bor, yoki bo'lmasa sanatoriyalar bor. Biz o'zimiz ekib, o'zimiz foydalanishimiz kerak. Hattoki buni tuvakka ekib, balkonda o'stirsa ham bo'ladigan narsa. Aytmoqchimanki, buni qancha ko'p eksak, shuncha yaxshi. Avvalo bizni boyiga etilgandek shakarga bo'lgan ehtiyojimizni qondiradi, ammo lekin dunyo miqyosida cheksiz ehtiyoj katta. Ba'zi bir qandli diabet kasalligiga chalingan bemorlar maxsus qandlar ishlab chiqarilgan supermarketlarda bor. Shirinlik yegisi kelsa, ana shuni iste'mol qilib yurishadi. Bu esa bu mana shu aynan foydali. Ana o'shaning uchun biz xalqimizga buni yetkazishimiz kerak. Axborot yo'q bizda, axborot kam. Ma bu o'simlikni bilmaganlar gultoch xo'roz deb o'ylashadi. Amaranda o'simligining bir farmatsevtik xususiyatlari haqida to'xtalsangiz. Endi amaranda o'simligi O'zbekistonda ko'p yetishtirishyapti. Hozir tadbirkorlarimiz, biz bu yetishtirayotgan tadbirkorlardan misol uchun bu mana Ibrohim Anvar xususiy korxonasida ko'p ish olib borilyapti. Xuddi shu ishi Mehrigiyo vodiyda shogirdlarimiz, farmatsevtlar juda katta ish olib borishyapti. U yerda ham amarandani juda ham ko'p yetkazishadi. Ular ham mana bu yerda Anvar aka Ibragimov ham bularni urug'laridan chakanda yog'ini olishyapti. Bularda juda dori buni shifobaxshligi yuqori bo'lganligi uchun O'zbekistonning hozirgi talabini bemalol yetkazib bera olishyapti. Men o'ylaymanki, buni ustida yana ko'proq ishlashadi, plantatsiyani ko'paytirishadi va buni chet elga eksport qilishga O'zbekistonni qurbi yetadi deb o'ylayman. Shuning uchun bu dorivor o'simlikni ko'paytirish va uni plantatsiyalarni tashkil qilish masalasida kelajakda tadbirkorlarimiz katta mehnat qilishadi. Hozir bir qancha farmatsevtlargina buni ish olib borilayotgan bo'lsa, kelajakda tadbirkorlar ham shu ish bilan shug'ullanib, farmatsevtlar bilan maslahatlashgan holda buni chet elga eksport qilishlar sharoitlari borligini men ularga tushuntirib o'tardim. Bu urug'dan ekiladimi? Bu urug'dan ekiladi. Bir yillikmi? Bir yillik ekiladi. Yana bir yilda juda katta mana shunaqa ko'rinishda o'sadi. Eng qizig'i bu juda ham beg'ubor. Juda ham tez ko'payib ketadi. Urug'ini olasiz, shunda sepasiz. Kerak bo'lsa, agar urug' olmoqchi bo'lsangiz, uni bitta ikkita o'simligini o'zini qoldirasiz. Shunda ahvolda urug'dan nima deydi, urug'li qilmaydigan bo'lsangiz, ko'pchilik ahvolida ham urug'ni juda yaxshi yetkazadi. Shuning uchun bu o'simlikdan tadbirkorlarni va shu soha provizorlari keng ko'paytirishsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Amarant o'simligi tuproqqa azot bilan boyitadi va tuproq mikroorganizmlarining faoliyatini rag'batlantiradi. U juda beozor o'simlik bo'lib, har qanday sharoitga moslasha oladi. Amarantni gul o'stiruvchilar ham xush ko'rishadi. U baland to'si ham vazifasini bajara oladi va chiroyli manzara yaratadi. Amarantni haqli ravishda vitaminlar va minerallar ombori deb ham aytishadi. Uning donlarida to'yingan yog' kislotalari, kalsiy, magniy, fosfor, temir, B1, B2, C, E, D vitaminlari mavjud. 1972 yilda avstraliyalik fiziolog Jon Donton amarantning urug'larining lizinini kashf etdi. Xususan lizinsiz kollagenlar sintez qilish mumkin emas. Shu tufayli amarant terining elastikligini saqlab qoladi va tomirlar elastikligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi.
Bu bizi mana mana shu maydonga amarantni to'rt xil amarantni ekkan biz. Bu xili urug' uchun ekiladigan amaranta. Yana amarantamiz bor mana oziqa uchun. Uni etelik tanasi badani katta miqdordan ko'k massa beradi. U chorva bo'lsa. Bu o'simlikda 8% bor ekan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, bugungi kunda yer yuzida 420 milliondan ziyod inson qandli diabet kasalligiga chalingan ekan. Eng achinarlisi, qandli diabet yosharib boryapti yildan yilga. Bu bundan 40 yil oldingi ko'rsatkichdan 25%ga o'sib borayotganini ko'rsatyapti. Qandli diabet kasalligi yer yuzida keng tarqalyapti. Topinambur o'simligi, ya'ni yer noki aynan qandli diabet kasalligiga davo deb eshitganmiz. Shundaymi? Topinambur o'zbek tilida bizi tilimizda yer nok deb ataladigan ayni o'simlik. Haqiqatan ham bizi xalqimiz ko'p yillardan beri buni qand kasalligiga davo deb hisob qilishadi. Aslida ham shunday, ammo lekin yana bir qo'shimcha borki, bu topinamburning tarkibida polisaxarid degan moddalar saqlanadi. Bu polisaxaridning nomi inulin deb hisoblanadi. Insulin emas, inulin. Bu o'simlik nafaqat qandli diabetda, bu o'simlik tarkibida juda noyob bo'lgan mikroelementlardan kremniy degan element saqlaydi. Kremniy elementi hamma kasallarga davo. Agarda bizni organizmda kremniyning miqdori yetmaydigan bo'lsa, u turli kasalliklarga sabab bo'lar ekan. Qandli diabetda ishlatilishi bu to'g'ri haqiqatda, ammo lekin bu qandli diabetga sabab bo'lgan kasallikni boshidan boshlab davolab olib keladi degan xulosada bo'lishimiz kerak. Shuning uchun bu o'simlik bilan men bir qariyb bir 15 yildan beri shug'ullanaman. Buni hozir aslida barglari tuganagi kartochkasi deymiz. Tuganagi ishlatiladi. Endi bizni qand kasalligi bo'lgan fuqarolarimiz surunkali bo'lganligi uchun buni tuganagi uzoq muddat saqlanib qola olmaydi. Ko'karib ketish holatlari bor. Ammo lekin muolaja yil davomida bir tekisda o'tkazsangiz. Shu narsalarni hisobga olib, tuganagini biz quritib, buni talqon holatiga keltirib, biz go'standartdan, menzarafdan o'tkazib, buni dori qatoriga qo'shib qo'ydik. Endi bizni xalqimiz topinambrga bo'lgan ehtiyoji yil davomida uzluksiz olish imkoniyatiga yaratildi. Demak, butun respublikadagi hamma dorixonalardan topish mumkin. Endi hozir bu dorixonalarda
ayrımlarda bu masalıgın mümkün sabab. Hazır aynı özümüzde malum. Ahirki yıllarda bizi halkımız ham, darhana hadımları, tababat hadımları hem biz köp şey, köp halatlarda tayyar çetel darlarına organik koyamızda. Tabii darı vasıtalarına ihtiyaç anca bizde suygen halatları barıdı. Ama şimdi hazır ki yakında 13 Aprilde çıkan prezident kararda darı var osimlikler. Etilik tabii hamşalardan faydalanış doğrultusunda kararga muvaffak. Endi hazır Sağlık Saqlash Vazirligi başka vazirlikler birgalikda bu o'simlikni ko'proq o'stirib, undan keyin yetarli miqdorda mahsulot çıkarıp, undan keyin yetarli miqdorda dorixonaga tarqatish mumkin. Nafaqat dori var, bu qishloq xo'jaligida oziqa sifatida va boshqa sifatlarda ham ishlatiladi. Hattoki buni mana shu poyasidan hazır qog'oz ishlab chiqarish yo'lga qo'yilyapti. Qisqasi, bu o'simlik qishloq xo'jaligi uchun umuman juda manfaatli o'simlik hisoblanadi. Bu bo'yicha ko'p plantatsiya yaratib, o'zini plantatsiya qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, undan tayyorlanadigan mahsulot standart holatda keladi. Kichik-kichik maydonlarda ekiladiganini har xil sharoitda yig'ib olib, har xil sharoitda parvarishlaganini hisobiga standart holatga olib kelish qiyin bo'ladi. Çünkü katta maydonlarga yetib ixtisoslashtirilgan xo'jalikla tashkil qilish kerak. Topinambur noyob o'simlik. Xalq tilida yer noki deb ham yuritiladi. Endokrinologiya ilmiy tadqiqot instituti olimlari tomonidan so'nggi 10 yillik kuzatishlar natijasi tahlil qilinganda, respublikamizda qandli diabet bilan og'riyotgan bemorlar soni ortib borayotganligi qayd etilgan. Ma'lumki, qandli diabet kasalligini davolashda tarkibida inulin moddasi bo'lgan preparatlardan keng foydalaniladi. Bemorlarning qon tarkibidagi qand miqdorini doimiy ravishda 1 me'yorda saqlab turish uchun esa insulinni har kuni qabul qilishga to'g'ri keladi. Insulin dorilarining katta miqdori respublikamizga chet eldan olib kelinadi. Bu esa narxlarning ko'tarilishiga va oila iqtisodiyotiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatadi. O'zimizda yetishtirilayotgan topinambur ildizi tuganagi tarkibida inulin moddasining yuqoriligi bilan ajralib turadi. Topinambur oqsili aminokislota tarkibi bo'yicha biologik va yuqori to'yimliligi bilan xarakterlanadi. Topinambur nafaqat dorivor, balki qimmatli texnik va oziqabob o'simlik hamdir. Tarkibida inulin moddasining ko'pligi bois, unda qandli diabet bilan og'rigan bemorlarga turli xil parhezbob oziq-ovqatlar uchun ham xom ashyo bo'la oladi. Topinamburning ildiz tuganagi, yosh bargi va novdalardan qandli diabet, gipertoniya, tuberkulyoz, ateroskleroz, kam qonlik, mador qurishi, ayrim teri kasalliklar va boshqa ko'pgina dardlarga davo hisoblanadi. Topinambur bemor qon tarkibidagi qand miqdorini doimo bir xil saqlab turish bilan bir vaqtda organizmni zarur vitamin va mineral moddalar bilan ta'minlash orqali tashqi muhitga chidamliligini oshiradi. Topinamburdan uy sharoitida turli xil mazali taomlar va gazaklar tayyorlash mumkin. Uning foydasi esa chorvachilikda to'yimli oziqa hisoblanadi. Anvar aka, bu topinambur, ya'ni yer noki, manzarali bir o'simlik sifatida ham juda ham chiroyli ekan. Haqiqatan siz to'g'ri ta'kidladingiz, bu manzarali o'simlik. Undan tashqari bu o'simlik haqiqatan mana hozir ko'rib turibsizlar, sentyabr oyida gullayapti. Mana hozir yana bir narsaga shohid bo'lib turibsizlar. Biz yonimizda asalarichilik bo'yicha shug'ullanamiz. Bu nafaqat dori var. Bu guli asalarichilikka oziqa hisoblanadi. Yana bir xususiyatiki bu dalalarda atrofda oziqa kamayib qolgan vaqtida bu gullashni boshlaydi. Gullaganda ham ayrim o'simliklar bor, bir kunda ochiladi, bir kunda gulini to'kadi. Bu o'simlik bir ochilgandan keyin bir oy davomida gul beradi. Bu degan so'z asalarichilikka juda katta oziqa manbai. Asalarichilik bilan shug'ullanish bu salomatlik uchun shug'ullanish degan so'z. Maqsad. Endi bu kartikasidan ko'paytiriladi. Kartika deymiz, buni ilmiy tilda tuganak deyiladi. Kartikasi ostida bo'ladi. Undan keyin yana bir xususiyatki, bu juda serhosil. Bir yillik. Bir yillik. Juda serhosil. Undan keyin juda qattiq yer talamaydi. Yer talamaydi.
albatta sug'ariladigan unumli yer bo'lgani yaxshi. Lekin bu sho'rlik, sho'rxoq yerlarda ham o'sadi. Suv kamroq vaqtda bo'ladigan vaqtida ham o'sadi, lekin u darajada emas. Mana biz bitta parvarish qilgan bo'lsak, bitta sharoitimiz yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar, bir bitta novdasini o'zi 4-5 metrga borib ko'tarilib ketib qolgan. Keyin mana shu yer nokini disk churrasida ham foydalanishadi. Mana shu o'simlikni yana qaysi sohalarda foydalanish mumkin? Masalan, oziq-ovqat sanoatiga qo'shish mumkinmi? Qanday fikrlaringiz bor? Endi bu o'simlik dunyo miqyosida juda ko'p yildan beri ishlatiladi. Mana hozir eng taraqqiy etgan katta davlatlardan Fransiya degan davlatda oladigan bo'lsak, bizni mana shu hozirgi ishlatayotgan kartochkamizni o'rniga mashinadan ishlatarar ekan. Xo'p, ko'p yetishtiradi. Undan tashqari yana bu o'simlikning shunaqa xususiyati borki, bu o'simlikning tuganishi -40 darajagacha chidaydi. -40 darajagacha chidaydigan o'simlikning tarkibida boy bo'lganligi uchun chidaydi. Demak, masalan, qishda yig'ib olmasangiz, endigi yil o'sib chiqaveradimi? Qishda yig'ib olinmasa, kelgusi yil o'sib chiqaveradi. Yana bir xususiyatiki, mana hozir biz gullash tomon bo'lgandan keyin qishda buni kovlab olish zarurati bor aslida. Biz shu narsani biz o'zimizni ko'p yil ishlab yurib chiqargan xulosamiz shundan iborat bo'ldiki, men aslida kuzda qazib olmaymanda, tuganagini ko'klamda qazib olaman. Ko'klamgacha yerda yotishi u boyiga -40 darajaga chidaydi degan kafolat, demak buni yig'ib olish uchun zarurat yo'q. Bundan tashqari agarda biz tuganakni ko'klamda yig'adigan bo'lsak, tarkibidagi polisaharidlarning ichida fruktoza elementi ko'payar ekan. Fruktoza elementi degan narsa monosaharidi. Bu qand kasalligi degan so'z. Bizning organizmimizda insulin beriladi. Glukoza insulinning ishtirokida yonib energiyaga aylanadi. Fruktoza energiyaga aylanish uchun insulin kerak emas. Ana o'shaning uchun bu juda ko'p sabablarga bog'liq bo'ladigan mahsulot. Shuning uchun bu ustida ko'p bizning mutaxassislarimiz ishlash kerak. Biz shifokorlarimiz ishlash kerak. Bu narsalarni tushunib qilmaydigan bo'lsak, juda katta manfaatli o'simlik. Mehrakiyo. Sendan harakat, haqdan barokat deyiladi o'zbek xalq maqollarida. Ta'kidlab o'tganimizdek, sihat salomatlik ulug' boylik, ulug' ne'mat. Bu ne'matni tabiat in'om etgan ulug' ne'matni saqlash har birimizning o'z qo'limizdadir. Shunday ekan, o'zingiz va yaqinlaringiz salomatligiga befarq bo'lmang. Siz Mehrigiyo ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.